Assalomu alaykum kanalim a'zolari, Safiya taomlari kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birga xudo xohlasa mana slivani terib olib, slivadan kompot yopishni ko'rsatib beraman. Mana bu bizning o'chazgina hovlimiz. Mana bunda bolgarskiylar, baqlajon, xudoga shukr, dehqonchilik qilamiz. Uyimizda o'zimizda hovlimizdan hamma narsa chiqadi. Mana kichkinagina daraxt bo'lsa ham, hosili juda ham ko'p, mana ko'rib turganingizlardek. Bu sliva degani juda ham barakali daraxt bo'lar ekan. Meyvalari ham mo'l ko'l. Bolalarim ham mazza qilib yedi, mazza qilib yopamiz. Mana bizda bitta erkatoy bor. Abdullajon degan. Bu apalar ishga bermaydi. Faqat halol beradi. Slivalarni teramiz, Abdullajonga kompot qilamiz. To'g'rimi o'g'lim? Assalomu alaykum. Mana hurmatli YouTube kuzatuvchilari, bitta paqir slivamizni terib oldik. Mana endi slivamizni tozalab olamiz. Mana bunaqa qilib chupchalarini olib tashlaymiz. Mana endi slivamizni yuvib olamiz. Mana slivalarni yuvib tozalab oldik. Mana men sizlarga slivani qanaqa ham mazali mevaligini ko'rsatib beraman. Mana. Mazasi rasa shirin. Mana bo'nkalarimizni tozalab, quyoshga qo'yib, sterillab olganman. Ana endi bo'nkalarimiz ichiga slivamizni taqsimlab solib chiqamiz. Men 6-7 donadan solaman. 5-ta, mana 6-ta, 7-ta. Xohlasanglar 10-tadan solsanglar ham bo'ladi. Qancha meva ko'p bo'lsa, mazasi shuncha shirin bo'ladi. Sliva bizdan o'zimizdan chiqqanligi uchun biz ko'proq solamiz ichidan. Qishda mevalarni ham bolalar mazza qilib yeydi. Buni nima qilganing? Mana bonkalarga mevalarni solib tayyorlab bo'ldim. Endi keyingi jarayonda katta qozonimizni yuvib tozalab olib, ichiga 10 litrlik paqirda 4 paqir suv solaman. Mana bu ikkinchi paqir suv. Mana bu uchinchisi. Mana bunisi 4-chi paqir bo'ldi. Mana 10 litrlik paqirda 4 paqir suv solaman. Mana hurmatli obunachilarim. Mana bu 3 kilodan 6 kilo shakar. Hozir shunda 40 litr suvga men 6 kilo shakar solyapman. Mana qozonimga olovni yoqib qo'yib oldim. Endi xudo xohlasa ichidagi shakarlari eriguncha yaxshilab qaynatib olamiz. Mana kompotimizni qiyom suvini tayyorlab qaynatib oldik. Mana endi buni bonkalarga solib olamiz. Bonkalarga suv olish uchun bonkaga soladiganimni qo'yaman. Obязательно
videoni balandroq ko'tar qizim. Mana kasetkadan foydalanaman. Sababi hozir o'g'lim. Sababi o'choqda kompot qaynatadiganlar biladi. O'choqda olov yonganda ichiga biror nimalar tushib qolishi mumkin. O'shaning uchun sizlarkidan foydalanaman. Mana endi qiyomimizni bontamiz ichiga solib olamiz. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Krishkamizni qo'yib qo'yamiz. Yana xuddi shu usulda bonkamizga qiyomimizni qo'yib olamiz. Tepaga ko'tar qizim, mana setkada mana bunaqa qoralari qoladi. Bonkaga chiroyli qiyom kiradi keyin. Mana endi bonkamizni zakrabaytamiz bilan yopib olamiz. Hamma bonkalarimizni mana shunaqa ketma-ketlikda yopib olamiz. Men juda ham maydalab ko'rsatmayman, o'zingizlar bilasizlar sababi. Zerikib qolasizlar, video ko'payib ketsa ham mana ekranda qarab o'tki qizim, bunday ekan, mana ko'rdinglar. Bonkani bitta sirini aytib ketaman. Mana bu yeri qirrali bo'lib yopilsa, demak, bonkalar ishonchli, yaxshi yopilgan hisoblanadi. Mana bunda oq krishka bo'lganchini ko'rinmasligi mumkin. Mana bilingizga ko'rsatgan qizim. Mana e'tibor berasizlar, mana bu kirdiga. Mana. Qirrali chiroyli chiqqan. Kompot juda ham chiroyli chiqdi. O'zingizlar mana ko'rib turganingizdek, mana birisini ko'rsatchi qizim. Mana mevalari ham. Ham hali biroz issiqroq. Sizlar so'raganda yana ham ranglari tiniq chiroyli chiqadi. Hurmatli bekajonlar, tigonajonlar, agar bu retsept sizlarga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.